Assalomu alaykum, hurmatli bog'bonlar va kanalimiz kuzatuvchilari. Keling, bugun uzumni yashil payvand qanday bo'ladi birgalikda kuzatamiz. Biz hozir qilayotgan uzumimiz Husayn uzum bo'lib, buni biz mana bu navga o'tkazmoqchimiz. Manicure finger navlari o'ta ham kuchli. Mazasi juda ham zo'r. Yirikligi ham har tomonlama dasturxonbop. Yashil payvanda yana bir yangilik. Keling birgalikda biz ko'rganmiz yashil payvandni. Biz hosilxona joyidan olib qilishlikda yangilik qilmoqchi biz. Kesib olamiz. Bu payvand qiladigan tagligimizni kesib olamiz. Bunda olib keling, yaqinroq. O'rtasini yoriladi. Endi ulaydigan novdamizni ikki tomonini olamiz. Uchli holatda bo'ladi. Qo'yganimizda ham shunday e'tibor berishimiz kerakki, yaqinroq olib keling. Novdamiz mana tepasida. Tepada. Teri qanday ulanishi kerak? Mana qo'yildi. Kaltagimiz o'z o'rniga qo'yib olindi. Tortilgan holatda. Teriga to'g'ri kelishi kerak. Mana o'shanda tutib ketishi oson bo'ladi, tez bo'ladi. Hozirgi sanamiz 2026-yil 3-aprel. Mana endi tagidan o'rab oldikda, tepaga kelgan joyida aylantirib tepasini ham mana. Nega? Qurib, shamol o'tib, tepadan qurib kelmasligi uchun. Novda joyiga ko'mka yam-yashil holatda turadi. Mana bo'ldi, osongina. Xudo xohlasa biz buni natijalarini keyingi videolarda qo'yib boramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna tugmachalarini bosib qo'ying. Bundanda qiziq bog'dorchilik temasi bo'yicha har qanday qiziq temalarni olib chiqib boramiz.